qadim qadim zamonda bilmam qaysi tomondan eshitdim bir rivoyat balki bo'lar hidoyat bir mushtipar onaning yolg'iz o'g'li bor edi bola otasiz o'sar shu mehriga zor edi ko'ngli o'ksinmasin deb ona borini bergan hech kimdan kam bo'lmasin deb yolg'iz o'zi rizq tergan o'g'il esa bemehr doim edi norozi shu onamdan kechardim qani bo'lsaydim qozi sabab sabab shuki onaning yurak bag'ri cho'g' edi olloh bergan ko'zlarning biri sog' biri esa yo'q edi ona ona kelmang maktabga uyalaman do'stlardan do'stlarim onalari sog' bekamu bekoslardan. sizga esa farqi yo'q siz meni tushunmaysiz men sizdan uyalaman siz esa uyalmaysiz shu tariqa ulg'aydi onasidan g'azabda ko'rib qolsa onasin so'zlar doim asabda ona ne qilishim bilmas ona sho'rlik dilpora nima qilsin ne qilsin topolmas biror chora katta bo'lib o'g'li ham ta'lim olmoq shohona onasidan uzoqqa ketmoq edi asli bahona ona esa ona esa ketma der sensiz bolam netaman agar agar xo'p desang bolam men ham senla ketaman bola birdan cho'chib ketdi yo'q yo'q aslo iloj yo'q yosh bola emasmanku mendan bo'lsin ko'ngliz to'q shu gaplarni aytdiyu ketdi o'g'il zuvillab ona qoldi bag'ri qon ko'zida yosh guvullab shu tariqa oylar o'tdi yil o'tdi boladan hech xabar yo'q ona ko'zi yo'l poylar yuragida bir siqincho'q i̇şte, işte eshitdi eshitdi odamlardan o'g'ling xotin olganmish shirin shakar farzandlar ko'rib baxtli yurganmish ona dedi o'zicha ha yo'qlab boray bolamni balki ishi ko'p bo'lsa qiynamay olamni uzoq yurib mo'l yurib yetib borib va qarang qo'lidagi manzilin eshigin chertib arang eshikni ochib shu payt to'zib ketdi hayoli eshikni bir qiz ochdi o'z o'g'lining ayoli dedi ona iymanib bolamni sog'ingandim shunga keldim avf eting judayam sog'ingandim ayol uyga onani taklif qildi quchoqqa charchagansiz taom yeng ne berayin ichmoqqa suhbatlashib chin dildan shodlikdan ko'z yoshlandi o'g'li kelib shu choq payt hammani ko'ngli g'ashlandi dedi dedi nega keldingiz chaqirdimmi qani ayt qaydan kelgan bo'lsang ham qani tez ortingga qayt bir ko'zi yo'q onasan bolalikdan uyaldim ko'rinishing ham xunuk xotinimdan ham uyaldim onaxo'rligi kelib ko'rdi rosa izzasin uyatdan hatto uning qaltirar qo'l tizzasi ona dedi jon bolam mayli azob ichirgin bir ko'zli va bad men onangni kechirgin ona ketdi yil o'tib bir bir quvlab o'tardi ona bolasini kutib bir o'zi yashab o'tardi bola esa ulg'ayib yoshi ketib bir tomon tamam, sekin anglab borardi qilgan ishlari yomon qaror qildi oxiri yurti tomon tamam, chopmoqqa tavbalar qulgim dedi onasini topmoqda bolalik hovlisiga yetdi ko'ngli cho'g' edi eshikni taqillatdi ammo ammo hech kim yo'q edi solib rossa ovoza, u yon chopdi bu chopdi oxiri u qadirdon bir qo'shnisini topdi qo'shni dedi eh onang go'zallikning zohiri seni kutib kutib sog'inib o'lib ketdi ya oxiri lekin senga bir maktub tashlab ham ketgan edi ichida qanday yozuv bor to'g'risi bilmayman dedi bola maktubni ochdi titroq joni sitilgan qisqagina hikoya shunday so'zlar bitilgan bolam mani jahonim ne desang ham suyaman qayda bo'lma kim bo'lma baribir seni yaxshi ko'raman bolalikda sho'xlikdan baland joydan yiqilding ne qilay taqdir ekan bir ko'zingdan ayrildik do'stlaridan uyalmasin deb uyon chopdim bu chopdim axiri senga bolam bir ko'zni ilojisin topdim baxtli bo'lsang shu yetar hamma narsam seniki senga bir sirni aytsam bolam bitta ko'zing meniki o'g'li shunda dod dedi huvillagan ayvonman o'g'il emas men nokas odam sifat hayvonman shunday ekan azizlar shunday ekan azizlar baxtvorida shod biling gar uzoqda bo'lsangiz hoziroq qo'ng'iroq qiling ona uchun aziz yo'q ne qilsa ham boladek mo'jiza yo'q dunyoda hokisor bir